Bugun dasturimizda taqiq va cheklovlar, bankrotlikni boshdan kechirgan yurtdoshlarimizni nimalar kutadi dasturimizda. Davlat xaridlari tizimini qanday takomillashtirish mumkin? Bu savolning javobini mahalliy IT-chi novatorlar topdi. Aktrisa Baylin, bokschi Roy Jones va Aleksandr Vinokurov bitta kartinani qanday chizgani haqida Qozog'iston art loyihasi Guinness rekordlar kitobiga kirdi. Qosim Jo'mart To'qayev Vladimir Putin taklifiga ko'ra Rossiyaga amaliy tashrif bilan boradi. Prezident matbuot kotibi Berik Uala ma'lum qilishicha 10 fevral kuni ikki davlat rahbarlari Moskvada muzokara o'tkazadi. Uchrashuvda tomonlar ko'pgina sohalarda rivojlanib borayotgan Qozog'iston-Rossiya strategik hamkorligining hozirgi ahvoli va istiqbollari, Yevrosiyo maydonida integratsiya jarayonlari, dolzarb xalqaro masalalarni muhokama qiladi. Bundan tashqari 11 fevralda Qosim Jo'mart To'qayev Qozon shahrida Tatariston prezidenti Rustam Minnixanov bilan uchrashadi va respublikaning qator yirik sanoat korxonalari bilan tanishadi. Qozog'iston va O'zbekiston parlamentlararo hamkorlik kengashini tuzadi. Ikki davlat parlament spikerlari tegishli kelishuvni imzoladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi raisi Nuriddinjon Ismoilov aytishicha, parlamentlararo muloqotni faollashtirish siyosiy, iqtisodiy va madaniy-gumanitar munosabatlar salohiyatini oshirishga, xalqlar orasidagi do'stlikni mustahkamlashga xizmat qiladi. Bundan tashqari taraflar strategik sheriklikning kelgusi rivoji haqida so'z yuritdi. Bizning eldarimiz tavsiyasiz qolgan kundan boshlab bir-birine qo'llab ko'rsatib. Mamlakatlarimiz mustaqillikka erishganidan beri bir-birini qo'llab-quvvatlab kelmoqda va barcha sohalarda hamkorlikni rivojlantirishga mustahkam asos yaratilgan. Kengash tuzilishi ikki davlat parlamentlarining o'zaro aloqalarini yangi mazmun bilan boyitadi. Xususan ikki mamlakat rahbarlari erishgan kelishuvlar amalga oshirilishini qonunchilik bilan ta'minlaydi. Shu o'tuvga yangi yo'l ochatni so'zsiz. Это новый формат впервые в истории наших отношений. Bu munosabatlarimiz tarixida yangi formatdir. Bizning hamkorligimizda yangi format. Bu ko'p narsani anglatadi. Hamkasbim to'g'ri aytdi. Bu o'tgan yilning dekabr oyida prezidentimizning Qozog'istonga tashrifi doirasida erishilgan kelishuvlarni ro'yobga chiqarishga qaratilgan. Shu bois parlamentlar bu ishga hissa qo'shmog'i lozim. Поэтому парламенты тоже должны вложить свои лепту туда. Qozog'istonda so'nggi kecha kunduzda 3231 kishida koronavirus aniqlandi. Hamon Almaty shahri peshqadam. Shaharda so'nggi 24 soat ichida 964 holat qayd etilgan. Qarag'andi viloyatida 371 ta, poytaxtda 359 ta bemor ro'yxatga olingan. Pandemiya boshlanganidan buyon mamlakatda koronavirus yuqtirganlarning umumiy soni 1,279,000 dan oshdi. Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, shu kunlarda 79,000 dan ziyod qozog'istonlik koronavirus infeksiyasiga qarshi davolanyapti. Shuning 9,000 dan ko'p stasionarlarda. Qozog'istonda shu kungacha 8,832,725 kishi vaksinaning har ikki komponentini qabul qilgan. Germaniyada koronavirus jadal tarqalishda davom etmoqda. Mamlakatda har kuni 100 mingdan ziyod bemor aniqlanyapti. O'tgan haftada kunlik holat 250 mingtagacha yetgan. Virusologlar fikricha, bu raqamlar yana 2 marta ortishi mumkin. Germaniyada kasallik ko'payishining avj nuqtasi fevral oyi o'rtalariga to'g'ri keladi. Vaziyat og'irlashib borayotgani sababli Sog'liqni saqlash vazirligi koronavirus cheklovlarini yumshatmoqchi emas. Germaniyada Daniyaga nisbatan emlangan fuqarolar ulushi kam, 75%ga ham yetmaydi. Siyosiy doiralarda karantin choralarini keskin yumshatish haqida gap ketayotganidan ajablanyapman. Biz hali ushbu to'lqinning avj nuqtasiga yetmadik. Deyarli har kuni koronavirus qurbonlari soni 100-150 nafarni tashkil etyapti. Bu juda ko'p. Ko'rilgan chora-tadbirlar tufayli ushbu to'lqinni u yoki bu darajada nazoratga oldik. Hozir bo'shashsak, vaziyat yanada og'irlashishi mumkin.
Xitoyda koronavirusni aniqlashning yangi usuli kashf etildi. Biodatchik COVID-19 borligini 4 daqiqada aniqlab bera oladi. Bu gadjetga o'rnatilgan mikroskopik o'lchamdagi maxsus elektromexanik sensor 80 dan ortiq odam qatnashgan qator sinovlar uskuna samarali ekanligini ko'rsatdi. Yangi jihoz yordamida olingan test natijalari PCR test natijalariga mos keldi. Ishlanma mualliflari ta'kidlashicha, kelajakda undan aeroportlar, klinikalar, tez yordam bo'limlari va xonadonlarda foydalanish mumkin. Kuchli qor va to'satdan havo ilib ketishi oqibatida so'nggi 3 kun davomida Avstriya tog'larida 100 dan ziyod ko'chki kuzatildi. Natijada Tirol tog' chang'i kurortlariga kelgan 9 odam halok bo'lgan. Mahalliy rahbariyat fikricha, ahvol og'ir va kutilmagan xavfli vaziyatlar yuz berishi mumkin. Ob-havo ma'lumotlariga ko'ra, mintaqada kuchli shamol va qor bo'ronlari davom etadi. Ko'chki xavfi 5 balli shkalada 4-chi darajagacha ko'tarilgan. Qozog'istonda jismoniy shaxslar uchun 3 turdagi bankrotlik tartibi joriy etish reja qilinmoqda. Moliya vazirining birinchi o'rinbosari Marat Sultong'aziyev o'qituvchisi, masalan, 12 oy ichida qarzini to'lay olmaganlar uchun suddan tashqari protsedura amal qiladi. Bu holatda summa 300 ming tengidan oshmasligi, hisobiga qarzni so'ndirish mumkin bo'lgan mulk mavjud bo'lmasligi lozim. Bundan tashqari 5 million tengidan kam qarzi bo'lgan va uni to'lash muddati 6 oydan ko'p bo'lmagan fuqarolar bankrotlik jarayonini boshlashlari mumkin. To'lov qobiliyatini tiklash tartibi sudda qarzlarni 5 yilgacha bo'lgan muddatda bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatini qo'lga kiritishni nazarda tutadi. Bu barqaror daromadga ega bo'lgan holatda mumkin. Sud bankrotligi tartibi 5 million tengidan ortiq sundirilmagan qarzi bor fuqarolarga nisbatan qo'llanadi. Ayrim ekspertlar bankrot bo'lgan shaxslarga davlat lavozimi yoki moliya muassasalaridagi amalni egallashni taqiqlashni taklif qildi. Bu masalalar ko'rib chiqiladi, deb ilova qildi vazirning birinchi o'rinbosari. Ходи данной процедуры имущество должника Ushbu jarayonda qarzdorning mol-mulki kimoshdi savdosida sotiladi. Olingan mablag'lar belgilangan tartibda kreditorlar oldidagi qarzlarni to'lash uchun sarflanadi. Agar yagona uy-joy garov predmeti bo'lsa, kreditor uni faqat sud bankrotligi paytida musodara qilish huquqiga ega bo'ladi. Agar yagona uy-joy garovda bo'lmasa, kreditorlar unga da'vo qila olmaydi. Qolgan to'lanmagan summa agar qarzdorda ishonchsizlik belgilari bo'lmasa, hisobdan chiqarilishi kerak. Ayni paytda aliment to'lashga oid qarzlar va boshqa shaxs hayoti hamda sog'lig'iga yetkazilgan zarar hisobdan chiqarilishi mumkin emas. Жизни и здоровье другого человека по списанию не подлежат. Qozog'iston IT kompaniyasi Innovation Excellence Awards xalqaro novatorlar tanlovida bir yo'la 2 o'ringa sazovor bo'ldi. Finalda mutaxassislarimiz jamoasi Buyuk Britaniya davlat xaritalari xizmati va energetik sektorda dunyo yetakchisi vakillarini ortda qoldirdi. Qozog'iston loyihasi davlat xaritalarining rejalashtirishdan tortib, to'lovgacha bo'lgan barcha bosqichlarida xavf ko'rsatkichlarini aniqlashga qaratilgan. Проект был направлен на выявление экономических коррупций. Loyihamiz davlat xaritlarida iqtisodiy korrupsiya xatarini aniqlashga yo'naltirilgan. Buyurtmachi asossiz ravishda raqobatni cheklab yetkazuvchi mahsulotini tenderlarsiz oshirilgan narxda sotib olishga urinishi mumkin. Biz shunday holatlarni aniqlaymiz, o'rganamiz va tekshiruv o'tkazishi uchun auditorlarga yetkazamiz. Auditorlar для того, чтобы они дальше проводили свои проверки. Aytish kerakki, kompaniya hozirda mamlakat bosh prokuraturasi, Atamekin tadbirkorlar milliy palatasi, Moliya vazirligi davlat ichki auditi qo'mitasi, Qozog'iston Respublikasi moliyaviy monitoring agentligi, shuningdek biznes va kvazidavlat sektori bilan ishlamoqda. Мы помогаем государству. Biz davlat xaritlarida mablag'larni tejashda ko'maklashamiz. Ayni damda davlat hisobiga bir necha milliard tejaldi. Qozog'istonda shaffoflik yuqori darajada ta'minlanishi lozim. Bu haqda prezident Qosim-Jo'mart To'qayev bir necha marta aytib o'tgan. Хотел бы обратить особое внимание. Quyidagi jihatlarga alohida e'tibor qaratishni istardim. Birinchidan, bu albatta davlat xaritlari shaffofligi. Men bu haqda 3-chi yili aytishim, hozircha bunda jiddiy natijaga erishilmadi. Здесь не достигнуто. Oldinda yangi hamkorlik ufqlari. Novatorlar erishilgan marrada to'xtab qolmoqchi emas. Bu tizimni qo'shni davlatlarda ham joriy etish niyatida. Ayni paytda Ozarbayjon vazirliklari va Moldova hisob palatasi bilan muzokaralar olib borilmoqda. Fevral buyuk qozoq yozuvchi va shoiri Muqag'ali Maqatayevning tavallud sanasi. Mashhur arbob bugun o'zining 91 yoshini nishonlashi mumkin edi. Bundan 46 yil muqaddam hayotdan ko'z yumgan bo'lsa-da, boy adabiy merosi hozirga qadar adabiyot muxlislari qalbida yashab kelmoqda. Muqag'ali Maqatayev o'zidan keyin turli janrlardagi 400 dan ortiq asar qoldirgan. Milliy kutubxonada ijodkor xotirasiga bag'ishlangan maxsus zal faoliyat yuritadi. Bu zalda o'zlaringiz ko'rib turgandek
Мынау оксының кітаптары, оксының еңбектерінің барлығы. Мазкур залда оның барча кітаптары, асарлары электрон шәкілде сақланады. QR кодны сканерлап, олар билан танышыш мүмкін. Зал ижодий тадбирларга мөлҗәлләнгәне бойыс, бу ердә Мукагали Макатаев әдәби миросын тәрғиб кылышка каратылган төрле әдәби очрашулар үткәзиләде. Қоғамга насихаттауда соған арналып, жастарды осында төрле кештер индустрияга соған арналып жасалған зал. Мукагали Макатаев қазақ адабиёти тарихида ўчмас из қолдирган. Таржимонлик истидоди туфайли китобхон Уильям Шекспир сонетларини, Уолтер Уитмен шеърлари ва Данте Алигьерининг Илоҳий комедия асарини қазақ тилида мутолаа қилади. Қара созда турдиқ. Екі бўлмали қазақтинг қара тамида. Со мен есимди. Биз Қарасаз овулида 2 хонали уйда яшаганмиз. Ўшанда 10 ёшда эдим. Ҳаммаси эсимда. Хоналардан бири отамнинг китоблари билан тўла эди. Доим китоблар билан ишларди. Отам меҳнатсевар ва иқтидорли одам эди. Биз унинг ижодини кенг таргиб қилишга ҳаракат қиламиз. Умма талант бўлса, экинчиси ўз еңбекқорлиги. Акемизнинг со поэзиясини чиқармашлигин дарттивди. Ўз шама шарқимизча жумуш истеб жатırmız. Qozog'istonda ishlangan dunyo manzarasi art loyihasi Ginnessning rekordlar kitobiga kiritildi. Ishlanma Dubayda o'tgan Expo ko'rgazmasidagi milliy pavilyonda namoyish etildi. Dunyoning 193 davlatidan 2000 dan ziyod odamning qo'li tekkan ushbu noodatiy palatno jahon hamjamiyati e'tiborini tortdi. Kartina unda mo'yqalam yurg'izgan, so'ng uni zanjir halqasi o'laroq boshqalarga yetkazgan ko'p sonli odamlar qatnashgan loyiha sifatida xalqaro e'tirofga sazovor bo'ldi. Asarda Gollivud aktrisasi Baylin, amerikalik bokschi Roy Jones, Qozog'istonlik rejissyor Timur Bekmagambetov va velosipedchi Aleksandr Vinokurov, shuningdek rossiyalik xonanda Valeriya kabi mashhurlar chizgilarini ko'rish mumkin. Loyihaning o'ziga xosligi yana shundaki Holst o'lchami yer sharining kichraytirilgan fizik parametrlarini aks ettirgan. Uning maqsadi sayyora ahlini birlashtirishga qaratilgan. Asarda jami bo'lib 2020 kishi iz qoldirishi kutilyapti. Японию и в Австралию и в Америку. Уни Қозоғистонга, Япония, Австралия ва Америкага олиб боришни истардик. Бу жаҳон картинаси уни бутун дунё кўриши керак. Бу ерда тез орада Art Dubai кўргазмаси ўтказилади. Асаримизни шу кўргазмада намоиш этишни истаймиз. Бир қизиқ ҳолат бўлди. Ёнимизга японлар келишди. Улар картинани қизиқиш билан узоқ томоша қилишди. Маълум бўлишича, Японияда кўргазмага тараддуд кўрилияпти. Осакада Expo 2025 кўргазмаси ўтказилади. Улар бизга қизиқарли коллаборатсияни таклиф қилишди. Яна шу jamoaviy ijodiy keng miqyosli loyiha o'ylab topishimiz mumkin. Demak, tayyorgarlik ko'ramiz. Они предложили нам такую интересную коллаборацию, чтобы мы тоже что-нибудь такое коллективное, творческое, масштабное придумали. Поэтому будем готовиться к следующей выставке.